Assalomu alaykum qadrli tomoshabin. Futbol Time kanaliga xush kelibsiz. Bugun biz sizlarga eng qiziqarli yangiliklarni taqdim etamiz. Video sizga yoqadi degan umiddamiz. Siz bizning kanalimizga yangi bo'lsangiz, eng so'nggi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Video sizga yoqadigan bo'lsa, bitta like tugmasini bosib qo'yasiz degan umiddamiz. Barchasini bajargan bo'lsangiz, biz boshladik. Assalomu alaykum, qadrli Futbol Time obunachilari. Futbolchini top loyihamizning navbatdagi g'olibini ham aniqlab bo'ldik. Ko'p muxlislarimiz o'z javoblarini izohlarda qoldirishdi. Birinchi bo'lib ismlari Donayev Ramazon ismli obunachimiz yana bir bor suratda yashiringan futbolchini to'g'ri topib g'olib bo'ldilar. Bu futbolchining ismi Aleksandr Zichenko edi. Barcha obunachilarimizga tashakkur aytib qolamiz. Azizlar, futbolchini top loyihamiz davom etadi. Bu futbolchi Roma jamoa a'zosi. Bu futbolchini birinchi topgan obunachimizni har doimgidek keyingi videoda aniqlab olamiz. Bu futbolchini topib ulgurganlar, tez o'z javoblaringizni kommentariyada qoldirishingiz mumkin. Hammaga omad, biz davom etamiz. Saudiya Arabistoni chempionati Al Nassr qiyin g'alabaga erishdi. Masharipov to'liq harakat qildi. Saudiya Arabistoni chempionatining 6-chi turidan o'rin olgan Al Nassr va Al Batin jamoalari o'rtasidagi uchrashuv yakunlandi. Mazkur bahsda maydon egalari minimal hisobda g'alaba qozondi. Uchrashuvdagi yagona gol riyodliklarning braziliyalik futbolchisi Anderson Taliska tomonidan kiritildi. Legionerimiz Jaloliddin Masharipov asosiy tarkibda maydonga tushib, to'liq harakat qildi. Ushbu g'alabadan keyin Al Nassr ochkolar sonini 9 taga yetkazib, 5-chi o'ringa ko'tarilib oldi. Shuningdek, klub ixtiyorida yana bir zaxira o'yini bor. Bavariya Chelsea himoyachisiga qiziqish bildirmoqda. Bavariya Chelsea himoyachisi Antonio Rüdigerga qiziqish bildirmoqda, deya xabar berdi Bild jurnalisti Christian Falk. Manbaga ko'ra, Myunxen klubi vakillari Antonio bilan shartnoma imzolashi mumkinligi haqida nemis futbolchisining akasi va agenti Sar Senesi bilan bog'lanishgan. Manbaning ta'kidlashicha, Rüdiger Chelsea bilan shartnomasini 2022 yilning yozida yakunlaydi. Barsa bosh murabbiyligiga nomzodlar orasida jiddiy nom paydo bo'ldi. Barcelona yangi murabbiy qidirishda davom etmoqda. Ronald Koeman rahbariyat bilan ziddiyat va jamoaning zaif natijalari tufayli bo'shatilish arafasida. Muxlislar Niderlandiyalik mutaxassisning ishdan bo'shatilishini talab qilishmoqda. Liverpool bosh murabbiyi Jurgen Klopp Barcelona bosh murabbiyligi nomzodlari ro'yxatida. Nemis murabbiyining bu vakansiyaga qanchalik qiziqishi hozircha noma'lum. Hozirda u asosiy e'tiborini ingliz klubida ishlashga qaratgan. Fabrizio Romano Mbappe qaysi klubga o'tadi? Fabrizio Romano PSG yulduzi Kylian Mbappe haqida gapirdi. Mbappe bilan shartnoma qilish uchun hamla qila oladigan klub bormi o'zi? Hamma narsa bo'lishi mumkin, lekin menimcha Mbappe'ning keyingi borar joyi Real Madrid bo'ladi. Bu faqat mening fikrim emas, lekin Mbappe qirolli klubida o'ynash uning orzusi ekanligini hattoki PSG'dagi ba'zi bir jamoadoshlariga ham aytgan, dedi Romano. Arsen Wenger Arsenaldan adolatsiz tanqidlar tufayli og'rinib ketganmidi? Menimcha muxlislar faoliyatimdagi so'nggi yillarni adolatsiz va biroz shoshgan holatda tanqid qilishgan edi. 2016 yilda biz Premier Ligani 2-chi o'rinda yakunladik. To'g'ri Leicester chempion bo'ldi, lekin ular atiga 3-ta o'yinda mag'lub bo'lishdi xolos. Angliya Liga Kubogida yagona g'oliblikni qo'lga kiritib, dubl qayd etishi uchun yaqin imkoniyatga ega bo'lib turgan Chelsea'ni mag'lub qildik va chempion bo'ldik. 2018 yili Liga Kubogi finalda Manchester City'ga yutqazdik va Yevropa Ligasi yarim finalda Atletico'ga atiga bir to'p farqi bilan mag'lub bo'ldik. Men topchilar bilan yetarlicha sovrinlar yutganman va Arsenalni shunday yuqori darajada ushlab tura olganimdan faxrlanaman, deydi London klubining sobiq bosh murabbiyi. Ronaldo Superliga haqida: yomon fikr emas, shunchaki buni to'g'ri tushuntira olishmadi. Braziliyalikning fikricha, Superliga unchalik ham yomon loyiha emas. Real Madrid klubi sobiq futbolchisi Ronaldo yangi tashkil qilinishi rejalashtirilgan va turli bahslarga sabab bo'lgan Superliga haqida gapirdi. Valladolid prezidenti sifatida La Liga o'z jozibasini va kuchini yo'qotishni xohlamagan bo'lar edim. Lekin Superliga tashkil qilinsa ham bunday bo'ladi deb o'ylamayman. Men uchun mahalliy chempionatlar futbol asosiligicha qoladi. Oddiy insonlar har hafta oxirida futbolga borishadi, yillik obunalar sotib olishadi. Futbol insonlarning hayotining bir qismidir. Superliga yomon fikr emas. Muxlislar Real va Milan, Man City kabi klublar o'rtasidagi o'yinlarni ko'rishni istashadi.
To'g'ri qarshiliklar yetarlicha bo'ldi. Shunchaki ular bu loyiha falsafasini to'g'ri yetkaza bera olishmadi. Bizning sohada dialog yetishmadi. Ikki tomon uchrashib, ushbu masala haqida gaplashib olishlari va bir kelishuvga erishishlari lozim, deydi Ronaldo. Ancelotti'ning aytishicha Realning kelajagi porloq. Real Madrid bosh murabbiyi Carlo Ancelotti Mallorca'ni 6-1 hisobida mag'lubiyatga uchratganidan so'ng qirollik klubining yarim himoyachisini maqtadi. Valverde, Camavinga va Blanco kabi futbolchilar bilan Realning kelajagi borasida xavotir olmasangiz bo'ladi. Xuddi shu narsa hozirgi davrga ham tegishli. Bizda Modric, Kroos va Casemiro bor. Yarim himoyachimiz har tomonlama kuchli, dedi Ancelotti. Kroos umumiy guruh mashg'ulotlariga qaytdi. Real Madrid klubining germaniyalik yarim himoyachisi Toni Kroos jarohatlardan davolanishda davom etmoqda. Xabarga ko'ra, bugun germaniyalik yarim himoyachi uzoq vaqtdan beri birinchi marta umumiy guruh mashg'ulotlarini o'tkazdi. Qayd etilishicha, u mashg'ulotlarning faqat bir qismini jamoa bilan birga olib borgan, qolgan vaqtini alohida shug'ullanish bilan o'tkazgan. Manbaning xabar berishicha, Carvajal, Mendy, Bayl, Sebalios va Marcelo mashg'ulotlarni sport zalida alohida davom ettirishmoqda. Shomurodovga ogohlantirish qo'ng'irog'i. Mourinho Eldordan gol kutyapti. Jose Mourinho boshqaruvidagi Roma Italiya grantlari qatoriga qaytishiga intilyapti. Borlar hozircha buni uddalamoqda. Rim klubi futbolchilari Portugaliyalik murabbiy qo'l ostida A seriya va UEFA Konferensiyalar Ligasida jami 8 ta uchrashuvdan 7 tasi zafar quchdi va kutilmaganda Veronaga yutqazib qo'ydi. Jose Mourinho ayni o'sha uchrashuvda Eldor Shomurodovni A seriyada ilk marotaba boshlang'ich tarkibda maydonga tushirgan edi. Ungacha Legionermas faqat 2-chi bo'limning oxirlarida o'yinga qo'shilib, kam o'ynasa ham bir necha golli vaziyatlarda bevosita ishtirok etib kelayotgandi. Veronaga qarshi uchrashuvda Eldor Shomurodov birorta samarali harakatni amalga oshira olmadi, ya'ni jamoasining gollarda ishtirok etgani yo'q. Buni Jose Mourinho ham 5-chi uchrashuvda Udinezega qarshi tarkib tanlashda inobatga olishni unutmadi. Rimliklar uchun ushbu muhim to'qnashuvda Shomurodov zaxirada qoldirildi. Olimpiko arenasidagi o'yin mezbonlar ustunligida o'tdi. Udinese jiddiy qarshilik ko'rsatishiga qaramay, rimliklarning eng qimmatbaho futbolchisi Tammy Abraham 36 daqiqada raqib darvozasini ishg'ol qildi. Ricardo Califario yordamida kiritilgan gol keyinchalik yagonaligicha qoldi va Romaga qimmatbaho 3 ochkoni keltirdi. Jose Mourinho bu bahsda o'zbekistonlik futbolchini 86 daqiqada uchrashuv qahramoni Tammy Abraham o'rniga tushirdi. Tabiiyki, avvalgi uchrashuvda 66 daqiqa to'p tepib o'zini ko'rsata olmagan hamyurtimiz bu gal 5 daqiqada biror nimani uddalashi ancha murakkab edi. Shu o'rinda e'tibor qaratishimiz kerak bo'lgan bir jihat bor. Shomurodov Romaga o'tganidan keyin o'rtoqlik uchrashuvlarida va ilk rasmiy uchrashuvda gol urib, jamoaning asosiy hujumchisi maqomiga kiritilgandi. Keyinchalik rimliklar o'z tarixida eng qimmat futbolchi Tammy Abrahamni sotib oldi. Jose Mourinho Angliya futbolida suyagi qotgan Chelsea tarbiyalanuvchisi so'zsiz asosiy tarkibning muhim hujumchisi qilib belgiladi va Shomurodov o'z-o'zidan uning o'rinbosariga aylandi. Tammy Abrahamga e'tiroz yo'q, Romada muhim gollarni uryapti, lekin keyingi paytda Shomurodov angliyalik hujumchiga o'rinbosarlik mavqeini ham boy bergandek ko'rinmoqda. Chunki Jose Mourinho so'nggi o'yinlarda yana bir hujumchi Stefan El-Sharaviga Eldorga qaraganda ko'proq imkoniyat va o'yin vaqti taqdim qilmoqda. Qolaversa, Realdan kelgan Barha Mayoral ham o'z vaqtini kutyapti va Jose unga ham o'zini ko'rsatish uchun imkoniyat berishi shubhasiz. To'g'risi, Shomurodov markaziy hujumchi pozitsiyasidan tashqari hujum tashkil qilish, golli pas uzatish, to'p uchun kurash, himoyaga yordam berish kabi ko'plab vazifalarda Abraham va El-Sharavidan yaxshiroq uddalayapti. Biroq hujumchining asosiy vazifasi gol urish va ayni shu borada Eldor raqobatchilaridan ortda qolmoqda. Grand klublarda bosim kuchli bo'ladi, raqobat ham. Shomurodovga muxlislik qilayotganlar uning boshlang'ich tarkibdan uzoqlashib qolishidan xavotirda. Bir so'z bilan aytganda, Shomurodov har gal bo'lmasa ham, vaqti-vaqti bilan gol urib turishi shart. Uning Rimdagi golsiz seriyasi esa 7 uchrashuvga yetdi. Bu ketishda futbolchimiz zaxirada uzoq qolib ketishi mumkin. Roma qiyin g'alabadan keyin ochkolar sonini 12 ta yetkazib, 4-chi o'ringa ko'tarilib oldi. Mourinho shogirdlari 5-ta uchrashuvni o'z foydasiga hal qilgan peshqadam Napoli'dan 3, kuchli uchlikdagi Inter va Milan'dan 1 ochkodan ortda qolmoqda.
Eldor Shomurodov jamoasi uchun keyingi bahs Rim derbisi bo'ladi. 26 sentyabrga belgilangan uchrashuv Roma futbolchilari Latsioda mehmon bo'ladi. Bo'lajak bellashuvlarda hamyurtimiz o'zini ko'rsata olishiga umid qilib qolamiz.